Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü sohbetimizde o'tganlarni xotirlashlik mavzusida suhbatlashamiz. Muborak dinimizda Alloh subhanahu va taolo insonni hayotlik vaqtida qanchalik aziz va mukarram etgan bo'lsa, u olamdan o'tgandan keyin ham qadri aslo kamaymaydi. Shu ma'noda Tahrim surasida Alloh taolo bizlarga ta'lim berib aytgan kastaizu billah robbana ufir lana va li ikhvanina allazina sabaquna bil iman sadaqallohu lazim. Ey Rabbimiz, bizni mag'firat qilgin va bizdan oldin o'tgan barcha mu'min birodarlarimizni ham mag'firat qilgin degan duo oyatini o'rgatib qo'ygan. Payg'ambarimiz Muhammad alayhi salom uzkuru mahasina mavtakum va kuffu an masabihim dedilar. Ey ummatlarim, o'tganlaringizni gapiradigan bo'lsangiz, ularni eslaydigan bo'lsangiz, faqat yaxshilik bilan eslang, yaxshi amallarni gapiring va ularni xato nuqsonlarini eslashlikdan, gapirishlikdan tiyiling dedilar. Mana shu oyat va hadis o'tganlarga nisbatan qanday munosabatda bo'lishligimizni belgilab bergan. Ya'ni biz o'tganlarimizni xotirlashimiz, ularni eslaganimizda yaxshi ishlar bilan eslashimiz va ularning haqlariga har doim duoyu xayrlar qilishligimiz talab qilingan. Xotira va qadrlash kuni yaqinlashib kelmoqda ekan, biz aynan faqatgina o'sha kuni emas, balki yil 12 oy har kuni o'qigan namozlarimizda o'tganlarimizning haqqiga qiladigan duolarimiz bor. Azizlar, har yili 9 may kuni xotira va qadrlash kuni nishonlanadi. Ammo bugungi sinovli damlarimizda barcha ommaviy tadbirlar man qilingani kabi ko'pchilik bo'lib qabristonlarga chiqishligimiz ham maqsadga muvofiq emas. Hali karantin vaqti tugamadi. Karantinni barcha qonun qoidalariga rioya qilaylik. O'tganlarimizni esa o'tirgan uyimizda Qur'on tilovat qilib, duolar bilan ruhlarini shod qilsak maqsadiga muvofiq bo'ladi. Albatta, yaqin kunlarda bu sinovli damlar o'tgandan so'ng vaqt ajratib qabristonlarga borib, qabristonlarning tozaligi, obodonchiligiga o'zimizni hissalarimizni qo'shamiz. Alloh subhanahu va taolo hayotdagi insonlarimizni umrlariga baraka bersin. O'tganlarni Alloh o'z rahmatiga olsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.